Shahzod, menga bitta yordaming kerak. Qanaqa yordam? Man bittasini yoqtirib qoldim. Lekin qanaqa aytishni bilmayapman. Menga maslahat ber. Shunchaki oddiy. Sevimli sevishingni ayt. Ey, g'alati. Man hech qachon sevgi izhor qilmaganman. Qilolmayman ham. Manga sevgi sotib ketdi. Man senga baho beraman. Balki o'zing boshlab berarsan. Man o'rganib olardim. Agar ko'nglimni ochsam, dosh berishga ishonching komil. A? Seni qanchalar qattiq sevishimni bilmaysan. Hattoki qachon sevib qolganimni. Xo'sh, qani, yuraging gupillab urdimi? Aktyor bo'lsang bo'larkan. Yo'q, aktyorlik menga emas. Ketdikmi? Твои обещания.